Ўзбекистонда коронавирус 2021-йилги янги антирекордни ўрнатди. Бир кунда 342 кишида касаллик аниқланди. Қурбонлар сони 2 нафарга кўпайди. Ўзбекистонда 17-апрел куни коронавирус инфекциясини юқтириб олиш билан боғлиқ 342 та янги ҳолат рўйхатга олинди. Бу кунлик касалланиш кўрсатгичи бўйича 2021-йилнинг энг юқори кўрсатгичидир. Бундан аввалги антирекорд бир кун аввал 16-апрел куни қайд этилган. Ўшанда 316 кишида COVID-19 тасдиқланган эди. Yangi kasallanish holatlarining 7-tasi Qoraqalpog'iston Respublikasi, 3-tasi Andijon, 10-tasi Buxoro, 8-tasi Jizzax, 2-tasi Navoiy, 3-tasi Namangan, 29-tasi Samarqand, 3-tasi Sirdaryo, 1-tasi Surxondaryo, 4-tasi Farg'ona, 1-tasi Xorazm, 50-tasi Toshkent viloyatlarida, 221-tasi Toshkent shahrida. Koronavirusga chalingan bemorlar bilan muloqotda bo'lganiga sababli namuna olingan fuqarolar orasida aniqlangan. Shunday qilib, Sog'liqni saqlash vazirligi hisob-kitoblariga ko'ra, O'zbekistonda koronavirus infeksiyasiga chalingan rasman tasdiqlangan shaxslar soni 86680 nafarga yetgan. Ulardan 205 nafari Qoraqalpog'istonda 6 nafar, Buxoroda 8 nafar, Namanganda 5 nafar, Samarqandda 22 nafar, Farg'onada 2 nafar, Toshkentda 37 nafar, Toshkent shahrida 125 nafar kishi sog'aygan. Jami sog'ayganlar soni 84043 nafar, sog'ayish ko'rsatkichi 97%. Sog'liqni saqlash vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, 17-aprel yakunlariga ko'ra koronavirusga chalinib vafot etgan 2 kishi COVID-19 ning O'zbekistondagi qurbonlari ro'yxatiga qo'shilgan. Rasmiy statistika bo'yicha O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi asoratlari oqibatida vafot etganlar soni 638 nafarga yetgan. Vazirlikning alohida qayd etishicha, ayni paytda tibbiyot muassasalarida davolanayotgan 1999 nafar bemordan 238 nafari og'ir, 109 nafari esa o'ta og'ir ahvolda. Koronavirusga qarshi O'zbekiston olimlari yaratayotgan ikkita vaksina Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining nomzod vaksinalar ro'yxatiga kiritildi. O'zbekiston olimlari koronavirusga qarshi ishlab chiqqan ikki vaksinaning klinik oldi sinovlari o'tkazilmoqda. Innovatsion rivojlanish vazirligidan ma'lum qilishlaricha, o'zbek olimlari tomonidan yaratilayotgan quyidagi ikki vaksina Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining nomzod vaksinalar ro'yxatiga kiritilgan. Innovatsion rivojlanish vazirligi huzuridagi ilg'or texnologiyalar markazining koronavirus S oqsili asosidagi rekombinant vaksinasi, Fanlar akademiyasining genomika va bioinformatika markazining SARS-CoV-2 ning oqsil bo'lagining 3 sohasi PSDNA 3 1+ plazmidasiga qo'yilgan NTD, RBD va HRB, HR2 vaksinasi. Bu haqda 17-aprel kuni Respublika maxsus komissiyasi yig'ilishida bosh vazir Abdulla Aripov ham aytib o'tdi. Xudo xohlasa, yil oxirigacha sog'liqni saqlash xodimlarimiz o'zimizning vaksinani aholimizni vaksinatsiya qilish jarayonida ishlatish uchun taklif etishlariga shubha yo'q, dedi Aripov. Qoida buzarlarga qat'iy chora ko'riladi. Ichki ishlar vazirligi karantin bo'yicha aholini jiddiy ogohlantirdi. Avvalroq 18-apreldan O'zbekistonda karantin qoidalariga amal qilinishining nazorati yanada kuchaytirilishi haqida xabar berilgan edi. O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi matbuot xizmati rahbari Shohrux Yosov karantin qoidalarini buzgan fuqarolarga qat'iy choralar ko'rilishini ma'lum qilib, maxsus bayonot berdi. Biz xotirjamlikka berilib, o'z sog'ligimiz haqida o'ylash naqadar muhimligi haqida o'ylamay qo'ydik. Kasallanish holatlarining oshishi, birinchi navbatda oddiy ehtiyot choralariga rioya etmaslik, ya'ni tibbiy niqobdan foydalanmaslik, ijtimoiy masofani saqlamaslik oqibatida yuz bermoqda. Shu munosabat bilan Respublika maxsus komissiyasining qaroriga ko'ra, respublikamizda joriy yilning 18-aprel kunidan boshlab karantin qoidalari kuchaytiriladi. Ya'ni jamoat joylarida niqob taqish, ijtimoiy masofa saqlash, shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya etish, qo'llarni antiseptiklar bilan zararsizlantirish tadbirlarining nazorati kuchaytiriladi va qoida buzarlarga nisbatan qat'iy javobgarlik choralari ko'riladi. Jamoat transportlari 50% sig'imida yo'lovchilar tashiydi va ushbu maqsadda transport vositalari soni oshiriladi. To'y va boshqa marosimlarda 100 kishidan ortiq bo'lmaslik belgilanadi. Umumiy ovqatlanish shoxobchalarida o'rinlar 50%
o'zgacha cheklanadi. Iftorlik marosimlarini oila a'zolari davrasida o'tkazish tavsiya qilinadi.